noqonuniy yer oldi sotisi bilan shug'ullanib, mumay daromad ilinjida jinoyatga qo'l urib qo'yayotgan va boshi bir ko'chaga kirib qolayotgan ayrim yurtdoshlarimizning taqdiri har qancha o'rnak qilib ko'rsatilmasin, hamon shu kabi qing'ir yo'llarga kirishdan tiyilmayotgan kimsalar afsuski oramizda uchrab turibdi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda yer oldi sotisi bilan bog'liq firibgarlikka chek qo'yildi. Xususan joriy yilning 13 avgust kuni fuqaroning arizasiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon tumanida yashovchi shaxs o'zining nomiga 30 yil ijara huquqi berilgan bog'dorchilik yo'nalishida fermer xo'jaligi yuritish uchun berilgan 1 gektar 80 sotix yer maydonidan 90 sotix qismini 9000 AQSh dollariga sotgan vaqtida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Andijon tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25/168-moddasi 3 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.